Toshkent davlat yuridik universitetining yetuk olimlari tomonidan olib boriladigan huquqiy mavzudagi ochiq ma'ruzalarda ishtirok etmoqchimisiz? Unda sizni haftaning har shanba kuni soat 11:00 da Toshkent davlat yuridik universitetining 3-chi binosida kutib qolamiz. Bunday huquqiy ma'ruzalarda yoshi va kasbidan qat'iy nazar barcha ishtirok etishi mumkin. Eng muhimi, bunday huquqiy ma'ruzalar mutlaqo tekin hisoblanadi va unda oldindan ro'yxatdan o'tish talab qilinmaydi. Barchangizni Toshkent davlat yuridik universitetining ochiq huquqiy ma'ruzalarida kutib qolamiz. İlk ma'ruzamiz kundalik mehnat munosabatlarida o'z huquqlaringizni biling mavzusiga bag'ishlanadi. Mavzuni men Toshkent davlat yuridik universiteti mehnat huquq kafedrasi katta o'qituvchisi Karimjon Muhammadamin olib boraman. Mehnat shartnomasini tuzishda, mehnat shartnomasini bekor qilishda, ish vaqti, dam olish, ta'tillar, mehnat haqi va boshqa kompensatsion to'lovlar bilan bog'liq savollaringizga biz bilan yechim toping. Demak, 29-oktyabr, shanba kuni soat 11:00 da sizni Toshkent davlat yuridik universiteti 3-binosi faollar zalida kutib qolamiz.